Likvazlar bize darginal fabrikasini Xitoy $1,000 yangi komod. Tutulmagan xonadondan olib chiqamiz. Taxminiy narxi $1,500 turgan stol sul bizda $600. Yangi albatta. Razmeri 2 metr. Sizlarga baho berasizlar, kichkinani bosib olish esdan chiqmaydi. Tanishpesga jo'natib boramiz. Likvazlar bizda fabrikasini original Xitoy uglovoy panelimiz bor. Narxi albatta hammaga qiziq bo'ladi. Narxi $500. Da to'g'ri, $1,500 turadi magazinda. Yo. 3,5 metrga 120 lik stol stul razvijnoy. Stullari 100% chinordan yasalgan xurram stol stul. Stolning go'zalligiga baho beramiz. Razmeri qiziq. Mana shu burchakdan yonga qarab yurgan paytda 45 cm uglovoy joylashuvi 45 ga 45 ga joylashadi. Kimga qiziq bo'lsa nomerlarimiz bor, telefon qilib so'rayverasizlar. Omon bo'linglar.